muniz opa singillarimizni muhtarama onalarimizni barcha go'zal latofatli qizlarimizni bahoriy ayyomlari bilan chin ko'ngildan tabriklaymiz ahli madaniyat nomidan ahli qalam nomidan ahli san'at nomidan ularga shu doimo shu xursandchilik yaxshiliklar yor bo'lishini hamisha bizlarning mehrimizga sazovor bo'lib bizlarni yaxshi ishlarga da'vat qilib yurishlarini bizlarga doimo bir xush tabassum ila yaxshi bir kayfiyat ila ilhom <muchos> ulashib hayotda bir quvonch ulashib yurishlarini tilaymiz albatta biz erkaklar hamisha ular oldida qarzdormiz bizni opa singillarimiz shu ayollarimiz onaxonlarimiz qizlarimiz bor ekan demak jamiyatimizning bag'ri butun demak xalqimiz hamisha to'kinlik farovonlik haqida o'ylaydi tinchlik xotirjamlik qadri albatta ayollarga bo'lgan munosabat har bir jamiyatni dunyo hamjamiyatdagi rolini o'rnini mavqeyini belgilaydi bizni jamiyatimizda bizni davlatimizda ayollarga ehtirom bu yuksak darajada hamisha biz sharqda muhtaram uh, shu onaxonlarimizga opa singillarimizga alohida bir mehr ko'rsatib alohida bir hurmat ko'rsatib kelingan ularning fidoyi mehnatlari mehr muhabbatlari sadoqatlari doimo ulug'langan qadrlangan shuning uchun aytishadiku dunyoda bitta zargar qolsa dunyoda bitta ayol bo'lsa ham zargarga ish topiladi eb holbuki agar dunyoda mabodo ayol qolmasa ham shoirga ish topiladi chunki shoir ijodkorlar ularni muhabbati bilan mehri bilan ijod qiladi ulardan ayriliq ham ularni to'lqinlantiradi ularni bir ilhomlantiradi hech qachon ayriqlar bo'lmasin hamisha mehr muhabbat vafo sadoqat kuylansin mayli boshlab kiring taqdir cho'liga mayli duchor eting turmush do'liga mayli toqat qilmang kamu mo'liga mayli qanoat bo'lmang o'ngisoliga mayli goh cho'ktiring ko'z ko'liga mayli yulduz sepmang yurar yo'liga mayli gul tutqizmang har kun qo'liga lek befarq qaramang ayol ko'ngliga bayramingiz muborak bo'lsin aziz ayollar samimiyat ila mehr muhabbat ila kamol ehtirom ila bobur bobombod hamishaiz